poychalari qalin bo'ynlari uzun dummalari tashlab mana orqalaridan ko'rinishlari simjun yaltillab chiroyli bo'lib turibdi kashdan qo'ydi zo'ri akalar tog'bog'oz qo'y assalomu alaykum hurmatli do'stlar kanalimiz a'zolari hurmatli obunachilarimiz bugun ikki ming yigirma to'rtinchi yil o'ttizinchi avgust sanasi bilan qashqadaryo viloyati g'uzor tumani quduq mahallasida bir biridan go'zal orqamdagi mana shu qo'ylarni ma'lumotlarini ko'rsatib beramiz do'stlar videolarga laykni bosib kanalga obuna bo'lib qo'ysanglar do'stlar biz chiqarib borayotgan mana shunday videolarni muntazam ko'rib boraverasizlar do'stlar obunachilarimizni bir so'rashib qo'ying endi assalomu alaykum hurmatli botir akamizni youtube obunachilari barchaga alangani salom deb qolaman yana biz siz xizmatingizdamiz siz bilan birga bunaqa go'zal qo'ylarni chiqarishda davom etamiz qo'ydi holatlariga turishlariga orqadan ko'rinishlariga e'tibor beringlar do'stlar mana qo'ylarni zo'rlari udarlari qoni tozasi toza hissorilari poychalari qalin bo'ynlari uzun dummalari tikka dumma oyna dumma qo'ylarni nihoyatda go'zallari like layklarni gumillatib kanalga obuna bo'lib qo'ysanglar do'stlar biz mana shunday qo'ylarni nomer odinlarini zo'rlarini dummalari tikka badanlari zo'r simjunlaridan toza qoni tozalaridan ko'rsatib beraveramiz mana qo'ydi zo'rlari akalar mana bu qo'yga kashtdan qo'yga bir e'tibor beringlar qo'ydi bo'yni uzun poychalari yo'g'on iliklari zo'r qo'yni zo'ri zo'r bola beradigani bu qo'ylar akalar hammasi to'q bug'oz to'q bug'oz qo'ylar do'stlar mana orqalaridan ko'rinishlari kim niyat qilgan bo'lsa shunday qo'ylarni layk gumullatib qo'yaveringlar do'stlar mana qo'ylarni zo'rlari bizda kanalimizda ko'pchilik aka ukalarimiz opa singillarimiz iltimos qilishdi botir aka qo'ylarni zo'rlaridan chiqarib turavering akajon biz sotib olaveramiz siz gaziga bosib chiqaravering aka faqat zo'rlaridan chiqaring aka deganlaringiz uchun mana zo'rlarini ko'rsatib o'tyapmiz videolarda har xil xatolar kamchiliklar bo'lsa biz oldindan uzr so'raymiz do'stlar layklarni like gumillatib kanalga obuna bo'lib qo'ysanglar biz iloji boricha mana shunday qo'ylarni muntazam ko'rsatib beraveramiz do'stlar bu yerda bobur ukamizni aytishi bo'yicha 170 bosh to'q bosh 2 e, tish 4 tish 6 tish qo'ylar bor ekan yani, do'stlar balandliklari 80 dan to 90 gacha bo'lgan qo'ylar poychalari qalin dummalari tikka dumma bir biridan go'zal qo'ylar baraka topib oladigan qo'ylar do'stlar kim olsa ham tavsiya qilaman obunachilarimga bu qo'ylardan baraka topadigan qo'ylar do'stlar bir yuz yetmish bosh qo'y olib kelishibdi bizni kanalda yolg'on yo'q dehqon bo'lsa dehqon deymiz tirikchilikka qilayotgan bo'lsa tirikchilikka deb ochiqchasiga aytamiz do'stlar biz lekin mana bu hozirgi ko'rsatayotgan qo'ylarim haqiqatda tirikchilikka boburjon buni olib kelgan endi ustiga o'zlarini e, tirikchiliklarini qo'yib sotmoqchi boburjon aytdi botir aka dedi men dedi olib kelganman buni 1000 ta qo'yni ichidan tanlab tanlab 170 ta qo'y olib keldim dedi ko'rsating aka ukalarimizga obunachilaringizga obun ko'rsating baraka topadigan qo'ylar kim olsa ham baraka topadi botir aka degani uchun men maxsus keldim ko'rsatib o'tyapman do'stlar mana holatlariga e'tibor beraverasizlar nihoyatda yaxshi toza hisori bo'yni uzun endi uncha muncha qo'ylar emasda yaxshi velikan suyagi yirik qo'ylarda ichida ikki tishi ham bor to'rt tishi ham bor olti tishi ham bor endi bular maromiga kelgan vaqti ayni bola beradigan bola berib o'sha qo'zini yaxshisini beradigan maromiga kelgan vaqt vaqtdagi qo'ylar kim olsa ham yaxshi qo'zi oladi bu qo'ylardan nasib bo'lsa inshaalloh 2 oy uch oydan keyin e, mana shunday qo'ylar tug'ib berib 20 ta qo'y olsangiz 40 ta bo'lib turadi nasib bo'lsa inshaalloh har bir bandasiga ollohni ato qilgani bo'ladi baribir ham do'stlar pastda nomerlarni qo'yib qo'yamiz pastdagi nomerlarga aloqaga chiqib mana shu qo'ylarni egasi bo'lishingiz mumkin do'stlar manzilimizni eslatib o'tamiz manzilimiz qashqadaryo viloyati 'ozor tumani Qudug mahallasiga Boburjon xonadoniga kelaverasizlar do'stlar hammasi 2 tish 4 tish 6 tish hammasi bir qo'rani qo'yi bir qo'rani qo'yi bitta joyni qo'yi do'stlar Iı, kim olsa ham baraka topadigan qo'ylar biz iloji boricha tavsiya qilamiz shu obunachilarimizga aka ukalarimizga opajonlarimiz singiljonlarimizga tavsiya qilamiz do'stlar bahosini kelishtirib beraman deyapti de. bir joyga olsa uch yarimdan baho aytishyapti şey do'stlar agar ichidan yigirmata qirqta ellikta tanlab olaman desa uni ham kelishtirib beramiz gaplashamiz yo'lida qilib beramiz noumid hech kimni qaytarmaymiz dastavkalarini ham qilib beraman deyapti dostavkalari ham bor ekan do'stlar pastdagi nomerlarga aloqaga chiqib lokatsiyalarni so'rab adreslarni so'rab kelib qo'ylarni ko'zingiz bilan ko'rib sotib olib ketaverasizlar do'stlar biz iloji boricha xizmatdamiz mana shu aka ukalarimiz iltimos qilishgani uchun shunday qo'ylarni ko'rsatib o'tyapmiz do'stlar videolarda har xil xatolar kamchiliklar bo'lsa biz oldindan uzr so'raymiz do'stlar manzilimizni yana eslatib o'tamiz manzilimiz qashqadaryo viloyati g'uzor tumani quduq mahallasiga mana shunday velikan to'q to'qbug'oz qo'ylar kelgan do'stlar suyaklari yirik bo'yinlari uzun poychalari uzun hammasini dummasi tikka dumma oyna dumma xohlasangiz qop qora qunduzday xohlasangiz sariq xohlasangiz kashtan qo'ylar bor kelasiz ko'rasiz tanlab tanlab olib ketaverasizlar do'stlar videolarda har xil xatolar kamchiliklar bo'lsa biz oldindan uzr so'raymiz pastdagi nomerlarga aloqaga chiqib sotib olaverasizlar e'tiborlaringiz uchun rahmat sog' bo'lasizlar salomat bo'lasizlar